assalomu alaykum bugun sizlar bilan juda ham mazali og'zingizda erib ketadigan qulpinayli ruletlarni tayyorlaymiz tayyorlanishi juda ham oson birinchi idishimizga 4 dona tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz oqini yaxshilab mikser yordamida ko'pirtiramiz oppoq mm -hmm. bo'lib ko'pirishni boshlagandan keyin o'lchangan shakarimizni yarmini tuxumni oqiga oz az ozdan qo'shib ko'pirtirishda davom etamiz yaxshilab ko'pirib chiqqandan keyin to'xtatamiz tuxum sarig'iga qolgan shakarimizni qo'shamiz ozgina vanilin qo'shib yaxshilab buni ham oqarguncha ko'pirtiramiz ozgina yog' tuxum sarig'iga ozgina sut bir ikki aylantiramiz endi tuxum sarig'li massani ustiga solib lopatkada yengil yengil pastdan tepaga qarab bir maromda aralashtiramiz ko'pigimiz o'tirib qolish kerak emas endi o'lchangan un hamda разрыхлитель solib elakdan o'tkazib ikki bo'lib solamiz birdaniga unni hammasini solib qo'ymanglar qolgan unimizni ham elab solamiz yaxshilab lopatkada bir tomonga qilib yengil yengil aralashtiramiz xamirimiz tayyor endi listimizga pergament qog'oz solib ustidan tayyor xamirimizni quyib tekislab olamiz bu orada duxovkani yoqib qo'ygan bo'lishimiz kerak ikki yuz darajada o'n o'n besh minut pishirib olamiz qizargunicha sochuvni ustiga ag'darib ustidagi tagidagi qog'ozini sekin ajratib olamiz issiqligida qog'ozni qayta bu tomoniga qo'yib sochuv bilan yengil o'rab olamiz judayam zich qilib qalin qilib o'rashinglar shart emas yengil qilib o'rasanglar bo'ldi sovuguncha qoldiramiz endi krem tayyorlaymiz kalle krem chizlaridan foydalandim ustiga qaymoq solamiz сгуhеный moloko mikserda bir xil bo'lgunicha yaxshilab ko'pirtiramiz mikserni birinchi sekin past tezlikda keyin ozgina balandroq qilib ko'pirtiramiz judayam mazali ham suyilib ketmaydigan zo'r krem bo'ladi mana yani krem ko'ryapsizlar buni to'rtlarni ustini qoplashga ham ishlatsanglar bo'ladi bemalol endi ozgina qulpnay kerak bo'ladi yuvib tozalangan qulpnaylarni idishimizga solamiz ustiga qulpnay shirinligiga qarab 2-3 osh qoshig'ida shakar solamiz. blenderda yaxshilab maydalab olamiz agar sizlarda qulpnay bo'lmasa muzlatilgan qulpnaylardan ham foydalansanglar bo'ladi bemalol ozgina ezilgan qulpinakdan kremimizga qo'shamiz 100 gramchasini taxminan 100-150 ellik grammini yengil yengil kremni aralashtirib olamiz bu yana ham kremga ajoyib maza beradi endi o'ralgan ruletimizni ochamiz ichiga blenderdan chiqargan qulpinayli massamizni quyib chiqamiz chetlariga surib hamma yog'iga ustiga krem qo'yamiz kremni ozgina tekislab bir chekkadan o'rashni boshlaymizo'rayotganda ham juda zich cqiqib o'rashilar shart emas ustiga endi qolgan kremlarimizni suriomiz hamma yog'ga bir tekis qilib krem surganimizdan keyin ustini xuddi shunaqa pishiriqlar uchun maxsus taroqchada tarab chiqamiz холодильникka uch to'rt soatga olib qo'yamiz judayam chiroyli hamda mazali qulpinayli ruletimiz tayyor mazasi og'zinglarda qoladi albatta tayyorlab ko'ringlar mana ichlari juda judayam chiroyli pushti rangda bo'lib chiqadi shundoq og'zilarga solasizlaryu chaynamasdan yutasizlar shunaqa zo'r mazali rulet bo'ladi albatta tayyorlab ko'rishinlarni tavsiya qilaman yoqimli ishtaha hammalarga keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar